Yoqmoqsan yani. Tushundingmi? Yoqmayapmanmi? Yoqmoqsan yani. O, aka. Man yaqani. 5 yoshing bilan ishlagan o'g'il bolami? Trans. O'g'il bola, qiz bola, aka. Ya unaqasi bo'lmaydi. Ya, Sasivonmanmi, aka? Ya unaqani aytyapsan. Achchiq. Aka, bitta o'rtog'im borda, asabimni buzyapti. Bitta Nima gap nima asabingiz bor? Bitta gap aytib bera olasizmi? O'sha bolagami? Ha. Endi shotda borganda shuni yoqasini ushlaganda manga qara, bo'q-bo'qing bilan yeb qo'yaman. Bo'q-bo'q tishib qo'yadi. Yo, mana bunaqa deb berish kerakda, aka. Qanaqa deng? Qanaqa deng? Mana shu lao deb berish kerak. Men unaqa olmayman, o'sha odam yosh bola. Aka, bitta. Ya nima? Yo, yo, to'g'ri, aka, mana xildab xildab oling. Ya bu ya bu. No, Ya bu chiroyli. Sasivonman, a? Achchiqman. Bo'pti. Nima qilamiz? O'tlaymiz, lao. Nima qilamiz? O'tlaymiz. Iltimosim sizga, birga bir tushasizmi? Ya man emasman bir-birini g'angiydigan. Insonman, qalb bilan qalb gaplashgan bilasanmi? Aka, to'g'risini aytaman. Vijdonan aytaman. Ba'd Nodirga degan gapingizdan boshqa gapingizni tushunmayapman. Iltimos, tarjimon bormi o'rtada tarjima qiladigan? O, aka. Man yaqani. Aka, qo'lingizni uzoqroq tutavering. Yoqmoqsan yani. Tushundingmi? Yoqmayapmanmi? Yoqmoqsan yani. Yoqmayapmanmi? Daraxtga aylantirib qo'yaman. Ey odamlar, men bu gapni tushunmayapman. Kimdir tushuntirib yuborsin. Mana любой videoni skopировать qilib turib, mana shu yerga kirasizda. Bitta tashlasangiz 1 sekundda ham qo'shig'ini, ham muzikasini chiqarib beradi-da. Bundoq mana eshiting, aka, gapi bo'lmay. Xo'p. Ham chizuvchani bosib turib, round deb yozsangiz, 1 sekundda любой videongizni. Отчет ni so'rab qolsalar, отчет ni so'rab qolsalar, любой videongizni кружочек qilib beradi. Nomi? Советница вот. O mana.